Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning muborak xabarlari bilan bog'liq internet tarmoqlarida turli xil video va rasmlar tarqalganiga guvoh bo'lamiz. Xo'sh, ularning qay biri haqiqiy? O'z umuman ular orasida haqiqiysi bormi? Bugungi kunda o'z zoti barakotni xabarlarini ko'rish imkoni bormi? Bugun shu haqida ba'zi tarqalgan noto'g'ri tushunchalarni ochiqlashga harakat qilamiz inshaalloh. Hanna qalbi lil madina li rasulillah. Madinai Munawvara yer yuzidagi eng fazilatli shahar bo'lib, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hijrat qilgan joylaridir. Ibrohim alayhissalom Makkani harom qilganlaridek, Rasululloh sollallohu alayhi va sallam Madinani harom qilganlar. Unda qon to'kilmas, siloh ko'tarilmas, daraxt kesilmas, o't o'lani yulinmas, ovchi cho'chitilmas. Uning yo'llarida farishtalar bor. Ular Madinaga Dajjolni kiritmaslar. Kimki Madinaga xiyla qilishni istasa yoki yomonlikni iroda qilsa, tuz suvda erigandek erib ketar. U yomon odamlarni bosqondek ketkazur. Yaxshilarni musaffo qilur. Madinaga iymon xuddi ilon iniga kirgandek kirur. Bu yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam masjidlari, Masjidun Nabaviy Sharif bor. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam mening bu masjidimda o'qilgan bitta namoz boshqa masjidlarda o'qilgan mingta namozdan afzaldir deganlar. Robbim bizlarga ham Madinaga borib, payg'ambarimiz masjidlarida namoz o'qish baxtini nasib etsin. Bu borada Osiyo Travel sizga Umra ziyoratini ado etish bilan birga Madinai Munawvara ziyoratini ham oson va go'zal suratda amalga oshirishingizga yordam beradi. Ushbu raqamlar orqali ularga aloqaga chiqib, qulay narx va yuqori sifatli xizmatdan bahramand bo'ling. Bu masjidning tarixini eslar ekanmiz, Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning manzil tanlagan tuyalarini yodga olmay bo'lmas. Asli bu joy As'ad ibn Zuroraning tarbiyasidagi Suhayl va Sahl ismli ikki yetimning xurmo bog'i edi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam ikki g'ulomni chaqirdilar va bog' o'rnini masjid qilib olish niyatida savdolashdilar. Ular: "Yo'g'e, biz sizga uni hadiya qilamiz" deyishdi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam ulardan uni hadiya sifatida qabul qilishdan bosh tortdilar. Oxiri ulardan sotib oldilar. Keyin u yerga masjid bino qildilar. Uni bino bo'lishda Nabiy sollallohu alayhi va sallamni yeng shimarib ishga tushganlari, g'isht tashiganlari rivoyatlarda kelgan. Avvalida masjid ko'rinishi juda oddiy bo'lib, maydoni 1050 metr kvadrat bo'lgan. Unda 1700 kishi namoz o'qiy olgan. Tosh, loy, g'isht, xurmo shoxlari va tanalar kabi juda oddiy xomashyolardan qurilgan. Masjid avvaliga 3 qismdan tashkil topgan. Birinchi safdagi namozxonlar uchun tom yopiq qism, keyin o'rtada ochiq maydon, masjid orqa qismida esa faqir muhojirlar yashagan suffa ahli uchun joy bo'lgan. Masjidning ilk kengaytirish ishlari Rasululloh sollallohu alayhi va sallam davrlarida Hijratning 7-asrida amalga oshirilgan. Shundan so'ng masjid maydon 2500 kvadrat metrga yetib, 4000 namozxonni sig'diradigan holga kelgan. Masjidning sharqiy qismida Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning muborak uylari, Oisha radhiyallohu anhoning hujralari joylashgan. Onalarimiz uchun qurilgan birinchi uy Oisha radhiyallohu anhoning uylari edi. U kichik bo'lishiga qaramay, Alloh taoloning qiyomatgacha mo'jizasi bo'lib qoladigan samoviy kitobi, Qur'oni Karimning ko'p oyatlari tushadigan muqaddas makonga aylandi. Shu kichik uyda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning son-sanoqsiz hadis shariflari vorid bo'ldi. Shu kichik uy ko'plab sahobalarni islom ta'limotidan bahramand etdi. Bu uy masjidning sharqiy tomonida bo'lib, eshigi ravza tomonga qarab ochilar edi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam masjidda e'tikof turganlarida Oisha radhiyallohu anha turgan uyga boshlarini uzatib yuvdirar edilar. Hatto Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bemor bo'lganlarida ham shu uyni tanladilar. Oisha radhiyallohu anha: "Rasululloh sollallohu alayhi va sallam mening uyimda va bag'rimda olamda o'tganlar" deb aytar edilar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam olamdan o'tganlarida sahobalar hayratga tushib qoldilar. Umar radhiyallohu anhu eshik oldida turib, "Kim Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni olamdan o'tdi desa uni jazolayman" deb turganlarida, Abu Bakr radhiyallohu anhu uyga kirib, o'z kiyimlarida yotgan Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni ko'rib, yuzlarini ochib, peshonalaridan o'pib, "Ota-onam sizga fido bo'lsin, ey Allohning rasuli, o'lim sizga ham yozilgan ekan" deb chiqdilar. Eshik oldida turib, "Kim Muhammadga ibodat qilib kelgan bo'lsa, Muhammad olamdan o'tdilar. Kim Allohga ibodat qilib kelayotgan bo'lsa,
Alloh tirik, o'lmaydi dedilar. So'ng ushbu oyatni tilovat qildilar. Muhammad payg'ambardir xolos. Undan oldin payg'ambarlar o'tgan. Mabodo u o'lsa yoki o'ldirilsa, ortingizga qaytib ketasizmi? Ortiga qaytgani bilan hech kim Allohga sira zarar yetkaza olmas. Alloh shukr qiluvchilarni albatta mukofotlaydi. Ali Imron surasi 144-oyat. Umar radhiyallohu anhu oyatni eshitgach, "Bu Allohning kalomimi?" dedilar. Odamlar "Ha" deyishdi. Shunda Umar radhiyallohu anhu ning oyoqlari bo'shashib ketib, yerga cho'kib qoldilar. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam ning muborak jasadlarini yuvish ishini Hazrat Ali radhiyallohu anhu bajardilar. Hazrat Abbos bilan o'g'illari Rasul akram jasadlarini bir tomondan ikkinchi tomonga o'g'irib turishdi. Usoma suv quyib turdi. Xavlo o'g'li esa suv tashidi. G'asl ishi tamomlangach, avvaliga Hazrat Abu Bakrning o'g'illari Abdulloh tayyorlagan Yaman matolari bilan kafanlandilar. Hujraning eshigi hammaga ochildi. So'ng Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni dafn etish masalasi bo'ldi. Abu Bakr radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan har bir payg'ambar o'z vafot etgan joyida dafn etilish haqida hadisni eshitganlarini aytdilar va uylarda dafn etishga kelishdilar. Qabr lahat uslubida kavlanib, O'zot sallallohu alayhi va sallam dafn etildilar. Hazrat Ali radhiyallohu anhu O'zotning ustida hech kim imomlik qilmasin. O'zot siz uchun hayotlarida ham, vafotlarida ham imomingizdir dedilar. Shundan keyin sahobalar kirib, yakka-yakka janoza o'qishdi. Ular masjid tarafidagi mana shu eshikdan kirib, janoza o'qib bo'lganlaridan so'ng, narigi eshikdan chiqdilar. Ba'zi rivoyatlarda janoza bir kun kechgacha o'qilgan deyilsa, boshqa rivoyatlarda to'liq 2 kun o'qilgan deyiladi. Minglab sahobalar kelib, O'zotga alohida janoza o'qishdi. So'ng dafn etildilar. Oisha radhiyallohu anho o'sha uyda yashay boshladilar va orada biror to'siq yo'q edi. Abu Bakr radhiyallohu anhu olamdan o'tganlarida istaklariga muvofiq boshlari Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yelkalari barobariga qo'yildi. Oralarda biror to'siq qo'yilmay, Oisha radhiyallohu anho bu kishi mening erim va bular mening otam der edilar. Umar radhiyallohu anhu o'lim yoqasida yotganlarida ikki sohiblari oldida dafn etilishlarini o'g'illari Abdulloh orqali izn so'radilar. Oisha radhiyallohu anhoning izinlari bilan Umar radhiyallohu anhu olamdan o'tganlarida Abu Bakr radhiyallohu anhuning yelkalari barobarida dafn etildilar. Shundan so'ng Oisha radhiyallohu anho qabr orasiga to'siq qo'ydilar. Keyinchalik bu joy Hujrayi Nabaviyya deb ataldi. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qabrlari ekanligi aytiladigan bir necha xil suratlar va videolarni ko'rib qolishimiz mumkin. Quyida ustoz doktor Fayz bularning haqiqatini batafsil tushuntirib beradilar. Misol uchun mana bu rasmni olaylik. Bu rasmning ostida buni dunyodagi musulmonlardan faqat 0.1%gina ko'rgan. Bu payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallamning qabrlari deb yozib qo'yilgan. Rasmga qaragan kishida Abu Bakr va Umar radhiyallohu anhumolarning qabrlari qayerda degan savol tug'iladi. Bu yolg'ondir. Bu mu'minlar ustidan mazah qilishdir. Aslida esa bu yerda Turkiyada joylashgan Jaloliddin Rumiyning qabri tasvirlangan. Bu rasm esa undan ham xatarli. Ravzaga kirganingizda minbar oldida shunday qabr bormi? Bu rasmni 30-40 dollarga sotishlarini eshitib yoqa shulaydi kishi. Aslida bu Faysinda joylashgan maqbara. Bu Turkiyadagi Sulton Ahmadning qabri. Ammo qarang nima deb yozib qo'yilgan. Bu Madinai Munavvaradagi Nabiy alayhissalatu vassalam qabrlari deb yozib qo'yilgan. Bu hammasi yolg'on suratlardir. Oisha radhiyallohu anha vafot etganlaridan so'ng parda bilan qilingan to'siq orasida biroz joy qoldirilib, g'ish bilan o'ralgan va u xonaga boshqa hech kim kirmagan. Hijratning 88-yili ko'p yana muhojirlar vafot etishganidan so'ng ularning masjid yaqinidagi uylari bo'shab qoldi. Odamlar masjidda joy yetmay qolganidan juma kunlari u yerlarga kirib namoz o'qiy boshladilar. Valid ibn Abdul Malik Umar ibn Abdul Azizga masjidni kengaytirishni maslahat berdi. Muhokama va odamlarning roziligi bilan masjid yaqinidagi bo'sh uylarni ham masjidga qo'shishga qaror qilindi. Illo Oisha onamizning uylariga tegilmadi. O'sha paytlarda u zotning uylari devori eskirib qolgani bois, Umar ibn Abdul Aziz rahimahulloh uni mana bunday uzunchoq g'ishlar bilan o'rab chiqdi. Hujra tomini taxtalar bilan yopib qo'ydi. So'ng u devor ustidan yana bir devor qilindi. Sababi to'rt burchak shakli Ka'baga o'xshab qolmasligi bois, uni mana shu shakliga kirgizildi. Shundan so'ng hech kim u yerga umuman kirmadi. Hujraning hech qanday eshigi, derazasi yo'q edi. Hijriy 247-yilda xalifa Mutawakkil devorni atrofini 1 metr balandlikdagi marmar bilan o'rab chiqdi. So'ng hijriy 548-yilda xalifa Muqtafiy marmarni yana 1 metrga baland ko'tardi.
Keyinchalik yog'och tomning o'rniga mana bunday shaklda gumbaz qo'yildi. Bugungi kunda esa bu joy shundoqqina yashil qubbaning ostida joylashgan. Devor atrofini 3 metrlik marmar bilan o'rab qo'yildi. O'shandan to hozirgacha hech kim Oysha radhiyallohu anhoning hujralariga kirmadi. Prezidentlar, qirollar va boshqa yuqori martabali kishilar, shuningdek ishchilar to'siq bilan o'ralgan xonaga kirishlari mumkin xolos. Ziyoratchi o'laroq siz salom eshigidan kirib, baqiy eshigidan chiqasiz. Bu eshik Fatima radhiyallohu anho eshiklari deyiladi. Boisi uning ichida Fatima radhiyallohu anho hujralariga kirish mumkin. Qibla tarafdagi boshqa eshik Tavba eshigi deyiladi. G'arbiy tarafdagi eshik esa ziyoratchilar eshigi deyiladi. Shimoliy tarafdagi eshik esa Hijriy 724-yilda qo'yilgan bo'lib, tahajjud eshigi deyiladi. Bu eshikdan kirganda mana bunday holatni ko'rish mumkin. Bu yerga hamma yuqori martabali mehmonlar, qirollar, prezidentlar kirishadi. Bu yerdagi pol marmardan qilingan. Chap tarafda mamlukiylar davridagi mehrob qo'yilgan. Naqshlari va xatotlik ishlari mamlukiylar davriga taalluqlidir. Bu mehrob Fatima radhiyallohu anha onamiz hujralarida joylashgan uchun ham Fatima mehrobi deyiladi. Shu eshikdan kirilganda ravza to'g'ri mana bu to'siq ortida bo'ladi. Mehrob ortida Usmoniy hukmdorlar hujrai saodat uchun hadiya qilgan katta sandiq bor. Uning ichida ularning qimmatbaho buyumlari joylashgan. Bu sandiqni Fatima radhiyallohu anha sandig'i ham deb ataladi. Ko'pchilik buni Fatima radhiyallohu anha qabrlari deb o'ylaydi, lekin bu unday emas. O'zot radhiyallohu anhoning qabrlari Baqi qabristonida joylashgan. Oxirgi Usmoniy xalifalardan bo'lgan Umar Faxriy poshsho Hijriy 1363-yilda sandiqdagi hamma buyumlarini qaytarib Turkiyaga olib ketgan. Endi boshqa eshikni ko'ramiz. Shimoliy tomondan kirib g'arbiy tomonga o'tsak, ravza u tomonda qoladi. Bu Umar ibn Abdulaziz qurdirgan devor. Bu yerda yog'och sandiq bo'lib, unga mushk ambarlar joylangan. Tozalash ishlari vaqtida sandiq tashqariga olib chiqiladi. Shundan so'ng yana joyiga qaytarib, yopinchiq ichiga berkitib qo'yishadi. Bu sandiqni bo'rtib turganini ko'rganlar, mana payg'ambarimiz qabrlari deyishadi. Bu katta adashuv. Uni rasmga olib uylariga ilib qo'yadilar. Xuddi nasroniylar qilgan xatoni takrorlashadi. Nasroniylar hissiyotlariga berilib, Allohga ko'pgina narsalarni shirk keltirib qo'yishdi. G'uluvga ketish qay bir jihatdan bo'lmasin, bu katta xato va adashuvdir. Bu yopinchi Hijriy 1405-yilda qirol Fax davrida tayyorlangan. Masjidga kirilganda bu yerdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga salom beriladi. Yuqori martabali ziyoratchilar esa bu yerdan salom beradilar. Biz to'siqning tashqi tomonidan salom bersak, ular ichkari tomonidan salom beradilar. Biz ham ular ham qabrni ko'ra olmaymiz, ammo hayratlanarlisi shundaki, ko'pchilik kishilar, hatto ahli ilmlar ham mana bu bo'rtib turganlarni qabrlar deb o'ylashar ekan. Menga kelib aytishadi. Men qaysidir qirol bilan, qaysidir prezident bilan kirib qabrni ko'rdim deyishadi. Nima ko'rganingni tasvirlab berishi desam, burchakda bo'rtib turgan qabrlarni ko'rdim deydi. Birodar, bular shunchaki hali ziyoratchilar kam bo'lgan paytdagi belgilar. Birinchi bo'rtib turgan joy bu Nabiy sollallohu alayhi vasallamga salom beriladigan joyga ishora qilingan belgi. Ikkinchisi Abu Bakr radhiyallohu anhu ga salom beriladigan joyga ishora. Uchinchisi esa Umar radhiyallohu anhu ga salom beriladigan joyga ishora. Ziyoratchilar soni ortganidan so'ng bu belgilarni yopinchiq ortiga berkitdilar. Bu Nabiy sollallohu alayhi vasallamga salom beriladigan joy. Bunisi Abu Bakr radhiyallohu anhu ga, bu esa Umar radhiyallohu anhu ga. Ziyoratchilar yana ham ko'payganida esa yana bir to'siq qilib uni ortiga o'tkazishdi. Bu to'siqdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qabrlarigacha bo'lgan masofa taqriban 7 metr 25 santimetrdir. Mana bu kumush lavhaga e'tibor bering. Uni Hijriy 1226-yilda Sulton Ahmad tuhfa qilgan. U boshiga Bismillahir Rohmanir Rohim deb yozib, keyin shu oyatni: "Bandalarimga xabar bergilki, albatta mening o'zim o'ta mag'firatlidirman, o'ta rahimlidirman." So'ng bu oyatni: "Ey Nabiy, albatta biz seni guvohlik beruvchi, xushxabarchi va ogohlantiruvchi qilib yubordik." Keyin duo va oxirida esa sultonning ismi yozilgan. Bu hujrai saodat haqida ma'lumot edi. Ko'pchilik birodarlar, nega qiyinlashtirib yuborgansiz? Bu devorlarni olib tashlang. Odamlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qabrlarini ko'rsinlar deyishadi. Qabrlari bundan muhofaza qilinganining hikmati nimada? Sababi Alloh taolo Nabiy sollallohu alayhi vasallamning duolarini ijobat qildi. O'zot, "Ya Alloh, mening qabrimni odamlar ibodat qiladigan but qilib qo'yma", deb duo qilgan edilar. Agar odamlar payg'ambarimiz qabrlarini oldiga bora olganlarida nima bo'lar edi? 1-2 kun ichida qabr tekislanib qolar edi. Hamma tuproqni kavlab olib ketardi. Erkak ayollar aralash, odamlar hatto bir-birini o'ldirishgacha borishlari mumkin edi. Faqat Alloh biladi nima bo'lishini.
Shu sabab Alloh nabiyini hayotlik chog'ida ham, o'limida ham saqladi. Agar Nabi sallallohu alayhi vasallam bugun bizning oramizda bo'lganlarida, Allohga qasamki, Allohdan boshqa hech kimga duo qilmaslikni aytgan bo'lar edilar. Agar oramizda bo'lganlarida, Allohdan boshqa hech kimga ibodat qilmaslikka, uning o'zidangina yordam so'rashga chaqirgan bo'lar edilar. Payg'ambar alayhissalom, agar so'rasangiz, Allohdan so'rangiz deya duo qilish odobini ta'lim bergan edilar. Barcha payg'ambarlar yakka Allohga ibodat qilishga da'vat etish uchun yuborilganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning minbarlari bilan uylar orasida ravza degan joy bor. Minbardan sharafli uygacha bo'lgan masofa taxminan 26 metrni tashkil etadi. Bugungi kunda ushbu joy yashil gilam bilan belgilab qo'yilgan. Ushbu ravzaning fazli haqida Nabiy sollallohu alayhi va sallamdan hadislar vorid bo'lgan. Abdulloh ibn Zayd radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Nabiy sollallohu alayhi va sallam uyim bilan minbarim orasida jannat ravzalaridan bir ravza bor dedilar. Ravza so'zi bog' degan ma'noni anglatadi. Albatta ushbu joyda namoz